Интелеш, изляныш ва салохият. Бүгін юртымыз яшлары узларының анашын дейші жоады білян, яңгидан яңги лайхалар ташабускорыге айланмақты. Эң мұхымы, давлатымыз томоныдан яш тадбіркорларыны қолап куватлашке алохыда етібар қаратылген. Уларге уз бизнесын рвачлендіріш учун малияви көмек, услуби амали ярдам көрсатылмақты. Бүгінгі күнді влайатымыз ахалысының 235.970 нафардан артығыны яшлар ташкил етады. Уларның салохиятыны ашырыш, іш білян бандлигіге көмекілашыш масаласыге хам алохыда етібар қаратылген. Эң мұхымы, яш іш білармонлар башлаген хайырли амал, көпләп тенгдашларының бандлигіні тәмінләшке хам қызмат қылмақты. Айны Навқұран паллады, шыжуатыны ішке солген халды бұ имканиятлардан самарали файдаланып, әл юрт равнақыге қысы қошайотген яшлар хам көп ва уларның фаалияты тенгдашлары үчін мұнасып ибраттыр. Аңдан махалла фухарлығында яшеймен. Біздің алдысы фермерлер үйішмеміз зонамыз, яны асасын бағдарчылық ва чаруарчылық ке масташтыген болып, бүйірді чаруарманларын бақыш құлы исабланады. Хазірге яшларымызге әжіретілетген имтиязды кредитлерден 15 миллион сум алып, өзімді бәдлігімді тәмілеш мақсадыда 40 баш әңгер ішкілеріні бақыйып мен хазірді. Оларыны келгісуді көп еттіріп, яна да имтиязды кредитлерден алған халда ішкілер санының 300-400 нафарге еткізі мақсадым бар. Бұл ішкілерінің жүніні қайта ішләш сейхіні ашып, өзім тенге яшларыны мәдлігіні тәмілеш ва яңы-яңы іш орынларыны ерәш мақсадыда мен. Худудда тадбіркорлікке берілген имканиятлардан самарали файдаланып келеоткен егіт қызлар көпчілікні ташкел етады. Анышлардан бірі Ойбек Ортиқовтыр. У яшлар келеджегіміз жамғармасыдан 30 миллион сум кредит маблағы олып, балықчілік фаолиятыны елге қойды. Маскур ташаббусы білян Ойбек 2 нафар тенгдошының бандлігіні хам тәмінлады. 2019 елді имтиязды кредит олып, мәніші 8 өткілік жойды. Балықона ташкер қылдым. Менің кейінгі елдегі мақсат, асасын мақсатым, яна дәулетімізден 60 миллион сум кредит алып, балықонанды яна да кейінгі етіріп, үстін қырларында яна 5 нафарын іш білін тамырламақшымын. Бұл білін мен дәулетімге, хамда өз ойламге фойда келтіремен деп ойлаймын. Ойбекнің келгесі мақсады балықчылікні кенгейтіріп, ұмуми оқатланыш фаолетіні хам ташкел етішіні мақсат еткен. Бұ өз набатыда яны қошымчы іш орынлары яратыш имканыны хам берады. Бүгінгі күнде тұманымызда 3340 нафар бандлығы тәмінлемеген яшлар маужуд болып, оларды бандлығыны тәмінлеш бойынша қатар чара тәдбірлер амалға ашырып келінмақта. Хүсусен, оларды бандлығыны тәмінлешті банк имтиязы кредитлері, хамда чаруачылык, кышлақ хужалык кооперацияларын ташкил этиш асосида бандлығы тәмінленіп келінмақта. Бүгінгі күнде тұманымызда 1593 нафар яшлар бандлығы тәмінленішке ерішілді. Ажыратылған жамоатчылык ішлеріге асосан 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz jalb qilingan holda tuman hokimligi, bandlik jamg'armasi, hamkor tashkilotlar bilan birgalikda bugungi kunda 831 nafar yoshlarimiz jamoatchilik asosida ishga qabul qilinib, bandligi ta'minlashga erishildi. Yana bir yosh tadbirkor Aziz Po'latov ham 7 xazinaning biri bo'lgan parrandachilikni tashkil etib kam bo'lmadi. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi hisobidan 200 million so'm kredit mablag'i olib, klaster parranda xususiy korxonasini yo'lga qo'ydi. Bugungi kunda tuman aholisiga sifatli go'sht mahsulotlarini yetkazib bermoqda. Aziz ushbu faoliyati orqali 4 nafar ishsiz bo'lgan yoshlarning bandligiga ham ko'maklashdi. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasidan 200 million so'm kredit oldik. 9 nafar yoshlarni doimiy ish bilan ta'minladik. 3-chi tashashimiz tovuqlarni 5000 ta broiler tovug'imiz bor. Maqsadimiz bozorning arzon narxida parranda go'shtini ta'minlash. Kelajakda yana kredit olib, kengaytirib ishimizni bitta sex ochib, yana 20 yoshlarni ish bilan ta'minlashga maqsad qilib qo'yibmiz. Мұхлиса Мұрадылаева хам анашында ішбілармон яшлардан бірі. Тыббиот юналышыда тақсыл олген Мұхлиса бүгінгі күнді бұ соханы тадбіркорлік юналышыге айландырген. Яшлар келеджегіміз жамғармасыдан ұ хам 300 миллион сум кредит маблағы олып, заманави тыббиот муассасасы фаолиятыны елге қойды. Мұхымы, хсуси тыббиот маскенады қошымча 5 нафар яшларының бандлігі тәмінленген.
Harakatlar strategiyasining 3-yo'nalishi bo'lmoq, ijtimoiy sohani rivojlantirish sohasida birinchi kompleks tadbirlarimizda bizning birinchi maqsadimiz fuqarolarimizni ijtimoiy sohada ularga yordamlashish hamda sog'liqni saqlashni kuchaytirish, aholimizga arzon va sifatli dori vositalarini yetkazib berish va yoshlarimizni real va daromadlarini oshirish hamda bandligini ta'minlash maqsadida nogironligi bo'lgan shaxslarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash oliy maqsadimizga kirdi va 2019-yilga kelib yurtboshimiz tomonidan berilgan imkoniyatlardan oqilona foydalangan holda Yoshlar ittifoqi bilan birgalikda kredit mablag'ini oldik. Bu mablag'larga UZI apparatlari hamda laboratoriya jihozlarini olib keldik. Mazkur tibbiyot muassasasi zamonaviy diagnostika, tekshiruv uskunalari bilan ta'minlangan. Bu o'z navbatida aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish imkonini ham beryapti. Shuningdek, fuqarolarning uzog'ini yaqin qilish uchun ayni muddao bo'ldi. Oldin bizlar mana tuman markaziga 30-40 km bosib borib kelaydik. Mana hozirgi kunda muxlisa qizimiz o'zi apparat ochgan, mana uzog'imizni yaqin qilib turibdi. Doktorlar cheksiz xizmat qilib yotibdi. Bizlar bulardan minnatdormiz. Mana kip davolanib yaxshigina sog'ayib ketyapmiz. Dar haqiqat, yoshlar yurt kelajagi. Bugungi islohotlarning davomchisi sanaladi. Shu bois ularning bilim olishi, o'z iste'dodini yuzaga chiqarishiga ko'maklashish hamda ish bilan bandligini ta'minlash bugun har galgidan muhim masala bo'lib qolmoqda. Ayni vaqtda yoshlarning bandligini ta'minlash va bu jarayonda turli loyihalarni tatbiq etishlariga imkoniyat yaratishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, Shahzod Mardaboyev ham ana shunday imkoniyatlardan foydalanib hozirda ishlab chiqarish korxonasining rahbari. Yosh tadbirkorlarga ajratilayotgan kredit mablag'idan 700 million so'm olib, ayni vaqtda sintifon va mebel ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan. Bugun bu yerda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar xaridorgir hamda sifati va dizayn jihatidan hech bir xorij jihozlaridan qolishmaydi. Ayni paytda ichki bozorga mahsulot yetkazib berilayotgan bo'lsa, yosh tadbirkorning kelgusi maqsadi tayyor mahsulotlarni jahon bozoriga olib chiqish. Ushbu mebel seximizda biz mebel jihozlari ishlab chiqaramiz. Oshxona jihozlari, maktabgacha ta'lim muassasalariga yotoqxona, shkaf va boshqa turdagi jihozlarni ishlab chiqaramiz. Hozirgi kunda ushbu korxonamizda 8 nafar yosh faoliyat olib boradi. Hozirgi kunda yaqin kelajakdagi rejalarimiz shundaki, biz Rossiya davlatidan qo'shimcha uskunalar buyurtma berganmiz. Karantin sababli sal kechikib turibdi va ushbu yangi uskunalarni o'rnatganimizda biz yangi 12 ta ishchi o'rni yaratishga erishamiz. Shu davomida ishsiz edim, shu mana shu yerda mebel sexi ochilgan ekan. Shega ishga kirdim. Yopichi, sharoit, oylik, hamma narsalar o'z vaqtida berilar. Arachilik vazifasida ishlab kelaman. Juda ham xursandmanki, o'zimizni shu uyginamizda yaqinginasida shu mebel sexi ochganligidan ancha vaqt ish izladim. O'zim qatar tengdoshim ekan, mebel sexi ochgan ekan. Uyim yaqinda, shu yerda sharoitlar yaxshi. Hamma narsa o'z joyida. Oziq-ovqat, issiq-ovqat, yotoq-turishlar shu yerda hamma narsa. Maoshlarimiz o'z vaqtida berilyapti. Biz shu oilamiz bilan shu ish bilan ta'minlangan uchun mamnunmiz. Muhimi Shahzod ushbu ishlab chiqarishni tashkil etish orqali o'zi qatori 9 nafar yoshlarga hunar o'rgatib, ularning bandligini ta'minladi. Har ishda bilim va tajriba muhim deydi yosh ishbilarmon ish faoliyati haqida to'xtalar ekan. Ushbu faoliyatni boshlashimdan oldin distributsiya sohasida faoliyat olib borganman, hozirda ham faoliyat olib boraman. Ko'p tanlovlarda, bu har xil treninglarda, bu biznes yuritish malakalarini oshirishda o'qish jarayonlari juda ham kerak. Tadbirkorlikni olib borish uchun avvalambor kerak bo'lgan narsa bu asosan bilim. Bilimsiz bu hech qaysi bir qadam tashlab bo'lmaydi, ya'niki ko'r-ko'rona bir joyda yurgandek bo'lib qolasiz. O'shaning uchun biz hozirgacha tunukun o'rganamiz, o'zimiz ustimizda ishlaymiz, chunki deganda bozor iqtisodiyoti kengayib, shuncha sharoitlar yaralyapti va bizga o'z-o'zidan raqobat kuchayib bormoqda. Ushbu raqobat bardosh korxona yaratishimiz uchun biz tunukun o'z ustimizda ishlashimiz va qo'shimcha bilimlarga, saviyaga, darajaga ega bo'lishimiz kerak. Jumladan tumanda qurilayotgan mana bu binoda ha demay 1000 nafarga yaqin aholining bandligi ta'minlanadi. Qariyb 10 yildan buyon O'zbekistonga sarmoya kiritib kelayotgan tadbirkorlardan biri, respublikamizning ko'pgina viloyatlarida tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ygan investor ayni kunlarda Xatirchi tumanida tikuv trikotaj korxonasi tashkil etish arafasida. Bugungi kunda korxonaning qurilish ishlari jadal davom etmoqda. 2004 yilidan beri Xorazmda
görev yaptım 9 yıl. 2018'de Surhanderya'ya geldim. Amuder Tekstil, Şerabat Tekstil, oralarda görev yaptım. 2019'da da Hatırcı Tekstil'e geldim. Burada sadece temeller vardı. Niyetimiz bu April'in başında montaja başlayıp işletmeyi açmamızdı. Yalnız bu koronavirüs bizi aksattı inşaatımızı, şeyimizi. Ama buna rağmen tekrar bu ayın birinde, bu ayın başında montaja başlayacağız. Allah'ın izniyle başlarsak 3 ay içinde Özbekistan'ımızın müstakillik bayramında inşallah biz de burada bayram yapacağız. İşletmeyi açacağız. Burada en azından 1000 kişili adam ekmek yiyecek. Bu 1000 kişi demek 10.000 kişi nağ yemesi demektir bu. Özbekistan halkına bu fabrika hayırlı uğurlu olsun. Burada pamuk gelecek, pamuk gireceğiz, iplik, ring ipliği, openet ipliği, iplik boyamız var, dokumamız var. En azından 1000 kişi adam işleyecek burada. Yani buraya Özbekistan altına çok güzel bir gelir. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah'ın izniyle Özbekistan'ımızın müstakillik bayramında burada da bayram yaparız. Özbekistan zaten bizim ata vatanımız. Ben de bizim atalarımız da buralardan gitmiş. Benim köken de zaten Orta Asyalı. Ben sizlere hizmet etmekten mutluyum. Prezidentimizning koronavirus pandemiyasi va global inqiroz holatlarining iqtisodiyot tarmoqlariga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni asosida aholining ishsiz qatlamini vaqtinchalik ish bilan ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Quvonarlisi, ushbu korxonaning qurilish jarayoniga ham tuman yoshlarining jalb etilganligi, eng avvalo ularning bandligi va oilasiga daromad topishlarida ko'mak bo'lmoqda. Obyektimizda 60ga yaqin yoshlarni ish bilan ta'minlaganmiz. Shu bolalar hozirgi kunda chet eldagi qilinayotgan ishlarga sifatiga javob beradigan darajada ishlashyapti. Karantin qoidalariga amal qilgan holda hamma narsani o'z vaqtida dezinfeksiya qilib, ularni eshikdan kirishdan oldin temperaturalarini o'lchab, karantin qoidalariga amal qilgan holda ularga kunlik maska, hamma narsalarni ta'minlab, har sharoitlarga qarab hammasini mana ish jarayonini olib boryapmiz. Belgilangan muddatda ishga tushirish maqsadida mana kechayu kunduz mehnat qilib ishlayapmiz. Xulosa qilib aytganda, aholi, ayniqsa yoshlar bandligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan bu kabi ezgu tadbirlar eng avvalo qo'shimcha ish o'rinlari yaratib, aholi daromadlari hamda bugungi sinovli kunlarda mamlakatimiz iqtisodiy salohiyatini oshirishga ham xizmat qiladi.